Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bugungi tugatgan ishlarimizdan biri ko'rishlaringiz mumkin, oynagi qora, ranglari 306G profil bo'lgan. Yaqinroqdan ko'rinishi. Вообще tunuka fonga podsvet bo'lib, chiroyli, вообще ochgan, hali taylan travertinini, o'sha so'killarni chiqarib qo'ysa, uyni fasadini вообще ochadi. Xudo xolasa, hozir o'lchab oldik, bu tomonlarni ham chiroyli qilib bitkizib beramiz. Bu chekkada derazalari bo'lgan, 130 ga 170. Bu tomonlarni ham qilib bersak, uyni fasadi вообще olov bo'lib tiniq chiqadi. Patologiya ham mokri. Hop, oqdan fasadlar chiqarilgan, patologga aralashtirib 306 ustunlar shishka bo'lgan. Ranglari plonkasini ko'chirib mana bir-biriga podsvet tiniq tushaveradi. Oynaklari qora. To'q oynaklardan foydalanilgan. Razmerlari o'rtacha 150 ga bo'yi 180 romdan. 3 ta 2,5 metrga 180 romdan bitta. Eshigimiz qo'shqanotli eshik, 120 ga 280 yonidagi 1 metrlik bitta bolachasi bo'lgan. Ash ko'rinish, xo'sh. Choklari o'ta ideal. Uyaltirmaydi. Eshiklarimiz aksessuarlarni qora ishlatilgan. Ochib bekilishlari har doimgidek yumshoq, yengil. Bittada cho'tki kelaveradi. Taglariga to'ldirib penalarni quyib berganmiz. Xo'sh. Ichkari tomondan ko'rinishi. Ko'rishlaringiz mumkin, tashqari tomondan xuddi tonirovka tortib qo'yilganga o'xshab to'q qop-qora turibdi. Shu ichkaridan tashqari ko'rinaveradi. Tayxu padakonlik o'zini rangida. O'rtadan bitta ochilish, o'kinli spalni ruchkalar qo'yilgan. Ruchkamizda ham rangi qora bo'lgan. Ispalnitel 120 lik ishlatilgan. Storkani bo'yi uzun bo'lganligini hisobiga ochib bekilishlari hech qanaqa to'sqinlik, tiralib qolish yo boshqa yo'q. Bu derazamizda ochilishlari. Bu ham yaxshi. Общий jami summasi xo'sh 16,5 million so'mga padakonliklari, oynaga bir qavat yo'diy bo'lgan. Oynaga bir qavat qora bo'lgan. Oynaning qalligini aytishdan chiqib qolibdi. Xo'sh. Eshigi gullik Evreka oynak. Evreka gul bo'lgan. Mana tashqaridan ichkari umuman ko'rinmaydi. Ma'lumot o'rnida mana shu romimiz. Bu tomonda bitta deraza, keyin bitta qo'shqanot eshik bo'lgan 16,5 million so'mga padakonliklari bilan o'rnatib berganmiz. Mana shu ekranda chiqib turgan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, chiroyli qilib bitkizib o'rnatib berish xizmatlari bor. O'zbekiston bo'yicha xizmat ko'rsataveramiz.